erkin vohidov nomidagi ijod maktabida bugungi kunda 140 dan ortiq o'quvchilar malakali pedagoglar tomonidan bilim olib kelishmoqda ta'lim dargohida 7 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan iste'dodli o'g'il qizlar qabul qilinadi 2023-2024 o'quv yili uchun jami 770 nafar o'quvchilar hujjat topshirgan bo'lib shulardan 70 nafardan ortig'i ijod maktabida o'qish baxtiga musharrah bo'ladilar birinchi bosqichimiz ijodiy matn yaratish bosqichi bu o'zbekistonda e, umuman e, ta'lim tizimimizda birinchi marta e, ijod maktablarida qo'llanilyapti ya'ni e, suratga qarab e, syujetli rasmga qarab matn yaratish o'quvchilarimizni bu yerda albatta tanqidiy fikrlashi va e, ijodkorligi baholanadi asosiy urg'uni o'quvchilardagi uh, ijodkorlikka ya'ni kreativlikka va tanqidiy uh, fikrlashga qaratilmoqda bu jarayon uh, bugun uh, yakuniga yetadi va bir kundan keyin suhbat bosqichi bo'ladi suhbatda ham uh, asosan o'quvchilarda uh, kognitiv bilim chuqurligini uh, baholashga qaratilgan uh, savolliklar qo'yilgan ya'ni uh, oddiy bir bosqichli emas balki shu o'quvchini to'rt ka bo'yicha bilimini qanchalik dunyoqarashini baholaydigan savolliklar joylashtirilgan va ularga qarab biz uch bosqichda ya'ni test bosqichi ham bor uch bosqichda o'quvchilarni saralab olamiz joriy yilning 11-16 iyul kunlari erkin vohidov nomidagi ijod maktabida 2023-2024 o'quv yili uchun saralash imtihonlari bo'lib o'tishi ma'lum qilingan tashkil etilgan imtihonlarning dastlabki ya'ni ijodiy matn yaratish bo'yicha o'quvchilarga rasm ko'rsatildi va shu asosda matn yaratish talab etildi matn yaratish uchun o'quvchilarga 1 soat vaqt berildi va shu vaqt davomida o'g'il qizlar o'z bilimlarini sinovdan o'tkazdilar erkin vohidov maktabi juda yoqdi sharoitlari ham rosa zo'r ekan albatta o'qigan har bir odam ulug' inson bo'ladi erkin vohidovdek xudo xohlasa men ham erkin vohidovdek ulug' shoira bo'laman Talabgar o'quvchilarning ota onalari uchun farzandining imtihon jarayonlarini monitor orqali kuzatib borish hamda salqin joylarda dam olish uchun ham sharoitlar muhayyo qilingan ijod maktabidagi imtihon jarayonlari va navbatdagi saralash bosqichlari haqida kelgusi dasturlarimiz orqali yana xabar beramiz